Mm. Bugun siz bilan bitta mavzu haqida gaplashmoqchiman. Bu mavzu, ya'ni agar xohlasangiz sog'lom bo'lishingiz mumkin. Hop, hamma xohlaydi menimcha sog'lom bo'lishni, ya'ni yosh bo'lishni. Nega? Nima uchun bo'lmasa yosh bo'la olmayapmiz? Yosh bo'lishimiz uchun, sog'lom bo'lishimiz uchun biz nimalar qilishimiz kerak? Mana shu savolga to'xtalib o'tamiz. Hop, biz o'zimizni, davlatimizni, o'zimizni, ya'ni rivojlanishimizni chet davlatga qiyoslaymiz. Mana shu holatda bitta narsa ketadi, jarayon ketadi. Ya'ni ularda texnika, ya'ni rivojlanyapti. Juda yuqori rivojlanyapti. Ya'ni misol uchun har bir ishni texnika yordamida osonlik bilan bajarish imkoniyati paydo bo'lyapti. Biz Bizni o'sha tomondan rivojlanmayotganimizni meni unchalik ya'ni nima deydi, u tomonlama qayg'urmayman. Ya'ni rivojlanmayotganligimizga, lekin bir tomoni meni tashvishga soladigani insonlarni, ya'ni o'ziga berilgan imkoniyat, ya'ni tanasi va hayotidan unumli foydalana olish, ya'ni foizlarni oladigan bo'lsak, juda ko'pchilikda bu ko'rsatkich past darajada. Ya'ni o'zining hayotidan qoniqmaslik, ayniqsa nima qilishni va qanday qilishni bilmaslik, qanday yashashni bilmaslik, faqatgina oqimga qarab ergashib ketish holati kuzatilyapti. Xo'p, endi buni qanaqa yechim bor bunga? Nimani maslahat qilsak bo'ladi bu? Nimani tavsiya qilsak bo'ladi, ya'ni yechim qilsak bo'ladi bu holatga? Ya'ni bizni tanamiz. Ya'ni baxtli boy bo'lishni xohlaymanmi? Ya'ni biz qachonki tanamizni ehtiyojlarini, ya'ni har bitta organlarimiz ishlash jarayoni bo'ladi. Ya'ni oziqa yetib borishi, oziqa olishi, ya'ni chiqib ketishi, oziqa keraksiz narsalarni. Ya'ni bu jarayonda bizda yuragimiz, ulkan qon aylanish tizimimiz oziqa manbai, ya'ni oziqani qabul qiluvchi, ya'ni oziqani yetkazib beruvchi manba hisoblanadi. Biz yuragimizni va qon tomirlarimizni sog'lom saqlaydigan bo'lsak va kerakli oziqani beradigan bo'lsak, butun tanamiz sog'lom bo'ladi. Mana shu jarayon, ya'ni inson tanasi, ya'ni butun tanasi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yeydigan ovqatlaridan yetarli darajada oziqa, energiya olinadigan bo'lsa va o'sha oziqlanish natijasida uning miyasida aylanayotgan xayollar, o'ylar hammasi ya'ni ijobiy bo'lsa, ya'ni ruhiyati sog'lom bo'lsa, ongi toza bo'lsa, o'shanday holatdagina u o'zi xohlagan narsani, ya'ni hozirgi holatda o'sha holat tayyor va qilishim kerak yoki mana shu narsa to'g'ri, mana shu narsani qilmoqchiman degan ishini qila oladi va qilish jarayonida mazza qiladi, rohatlanadi. Bu narsa hech narsaga o'xshamaydi. Ya'ni o'sha qilish jarayonida rohatlanish, ya'ni baxtni tuyish, oddiy yashash jarayonida oilasi bilan, do'st birodarlari bilan har kun, har lahzani o'tish jarayonida o'sha o'tish jarayonida mazza qilishi, ya'ni o'sha voqealarni asl mag'zini, ya'ni o'tish jarayonidagi birga o'tgan damlardan, ya'ni mazza, baxtiyorlik his qilishini sababchi bo'ladigan bu o'sha, ya'ni insonning tanasi sog'lomlik holati va ruhning tozalik holati, ruhning o'sha sog'lomlik holati bilan bog'liq bo'ladi. Chunki deganda har bitta insonning hayotida bunday vaziyatlar bo'ladi. Misol uchun baxtli bo'lishga loyiq bo'lgan vaziyatlar bo'ladi. Erishmoqchi bo'lgan narsalarga erishadi, olmoqchi bo'lgan narsasini oladi, qilmoqchi bo'lgan ishlarni qiladi, ya'ni o'zi o'ylayotgan narsalarni qiladi. Lekin o'sha qilish jarayonida hech qanaqa tuyg'u sezmaydi. Chunki deganda o'sha tuyg'uni ilib qolish uchun, ya'ni tuyg'uni his qildirish uchun tana gormon ishlab chiqaradi.
Ya'ni bilamiz baxt gormonlari bor. Ya'ni bu gormonni ishlab chiqarish uchun tananing har bitta organiga, ya'ni o'zining vazifasini to'liq bajara olish qobiliyatiga ega bo'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni qobiliyati bo'lishi kerak va qabul qilayotgan ozuqalari u uchun judayam foydali va to'g'ri bo'lishi kerak. Ana o'shandagina u uchun haqiqiy baxt, haqiqiy hayot, haqiqiy sog'lik, haqiqiy boylik kela boshlaydi.